Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Roma Mourinho'ning kelajagi borasida bir qarorga keldi. Roma Portugaliyalik bosh murabbiy Jose Mourinho'ga yangi shartnoma taklif qilishga tayyor. Calcio Mercato xabariga ko'ra, Italiya klubi rahbariyati Mourinho'ga agar jamoa 2024-2025 yilgi mavsum yakunida Chempionlar Ligasiga chiqsa, unga avtomatik ravishda uzaytirish varianti bilan 1 yillik shartnoma taklif qiladi. 60 yoshli Mourinho 2021 yilning iyulda Roma'ni qabul qilib olgan. Portugaliyalik boshchiligida Borolar 2021-2022 yilgi mavsumda, Konferensiyalar Ligasi g'olibiga 2022-2023 yilgi mavsumda esa Yevropa Ligasi finalchisiga aylanishdi. Assalomu alaykum. Sof savdo internet magazinida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet magaziniga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Shomurodov Osiyo Kubogini o'tkazib yuboradigan futbolchilar ramziy jamoasiga kiritildi. Turli sabablarga ko'ra Osiyo Kubogini o'tkazib yuboradigan futbolchilardan iborat ramziy jamoa tuzib chiqildi. O'zbekiston terma jamoasi sardori Eldor Shomurodov mazkur jamoaga chap qanot hujumchi sifatida kiritildi. PSG Miyu qadriga yetmayotgan yulduzni sotib olmoqchi. Manchester United yarim himoyachisi Casemiro faoliyatini Fransiyada davom ettirishi mumkin bu haqda Sportszone xabar berdi. Manbaga ko'ra, PSG 31 yoshli braziliyalik transferni ko'rib chiqmoqda. Mankuniyaliklar agar ma'qul taklif bo'lsa, uni sotib yuborishadi. Casemiro transfer market portalida 30 million euroga baholangan, uning qizil iblislar bilan shartnomasi 2026 yilning o'rtalariga qadar mo'ljallangan. Messi Ronaldo bilan uchrashuvni intizorlik bilan kutyapti. Inter Miami hujumchisi Lionel Messi ijtimoiy tarmoqlarda xabar qoldirdi. Argentinalik futbolchi jamoaning Al-Hilol va Al-Nassr klublariga qarshi bahs olib boradigan turnir haqida gapirdi. Inter Miami bilan Riyod mavsum kubogida ishtirok etishni sabrsizlik bilan kutyapman. Chunki biz Saudiyaning top klublari bilan tarixiy turnirda o'ynaymiz deb yozdi Messi. Albatta, Inter Miami Al-Nassr uchrashuvi butun dunyoda alohida qiziqish uyg'otadi, chunki Lionel Messi va Cristiano Ronaldo futbol maydonida uchrashishi kerak. Ronovga Saudiya va Eronning kuchli jamoalardan takliflar bor. Eronning ISNA axborot agentligining xabar berishicha, Tehronning Istiqlol klubi Oston Ronovga rasmiy taklif bilan chiqqan. Xuddi shu xabarning davomida futbolchimiz Saudiyaning Al-Hilol klubidan ham juda yaxshi taklif qabul qilgani haqida yozilgan. Ronov faoliyatini qayerda davom ettirishini katta ehtimol bilan Osiyo Kubogidan keyin bilib olamiz. Ana xolos, futbolchilar pul sabab qit'a chempionatda o'ynashdan bosh tortishmoqda. Gambiya terma jamoasi futbolchilari Afrika Millatlar Kubogi boshlanishidan bir necha kun oldin terma jamoa mashg'ulotlarini boykot qildi. Gambiyaliklar mamlakat futbol federatsiyasiga ultimatum qo'yishdi. Qo'yilgan shartga ko'ra, futbolchilar Afrika Kubogining final bosqichiga yo'llanma olgani uchun beriladigan bonuslar to'lanmaguncha mashg'ulotlarga qatnashmaydi deb xabar bermoqda Likyu. Shu tariqa Gambiya terma jamoasi futbolchilari federatsiyadan butun jamoa uchun taxminan 500 ming dollar talab qilishmoqda. Gambiya futboli mutasaddilari futbolchilarning shartlarini qabul qilishdan boshqa chorasi qolmagan. Biroq mamlakat sport vaziri o'yinchilarni boykot qilgani haqida omma oldida gapirdi va federatsiya yig'inda qatnashgani uchun ularning har biriga 5000 yevro to'lagani ta'kidladi. Shuningdek, u bu holat Afrika futboliga xos ekanligini aytdi. Navbahorning Jaloliddin Masharipov transferi bo'yicha muzokaralari yakuniy pallaga yetdi. Namanganning Navbahor jamoasi Jaloliddin Masharipov transferi ustida ishlamoqda. Bu haqda jamoa matbuot xizmati ma'lum qildi. Xabarga ko'ra, Masharipov bilan muzokaralar yakuniy pallaga kelib qolgan. Ushbu muzokara ijobiy yakun topsa, Navbahor mavzuni batamom yopadi va boshqa transfer ustida ish boshlaydi. Jamoaning hozir butun diqqati ushbu transferga qaratilgani aytilmoqda. Eslatib o'tamiz, Masharipov 2023 yilning sentyabr oyida Gretsiyaning Panathinaikos jamoasi bilan shartnoma imzolagandi.
Gretsiya klubi safida Jaloliddin barcha musobaqalarda 8 ta o'yinda ishtirok etib, 2 ta gol uzatmaga mualliflik qildi. Undan oldin esa o'zbekistonlik futbolchi An-Nasrda Cristiano Ronaldo bilan birga to'p surgan.